Alaykum. Chorva ishqibozlari, akalar. 7 dona qo'chqorimiz bor. Xudo xohlasa, yeb ichish, sog'liqlari joyida. Xudo xohlasa, 8-9 oylik. Bo'ylari oldi 80, kasi 75 плюс. Mana shu ikkitasi 75 плюс, qolgani 80 dan. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz, xudo xohlasa. Boyagi kesilishgan holda narxlari 5 million 200 mingdan xayri bor. Telefon qilaverasizlar, nomerlarni описание ga yozib qo'yamiz. 24 soat onlayn. Joylarimiz buyog'i Namangan tumandan kelish, buyog'i Mingbuloqdan kelish, Mingbuloq Jo'mashuvdan kelish. Nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.